Bugünkü elde otken Spark avtomobilimizin tayyar bo'ldi. Lamborghini RGB modelimizi. Buni oq modelini qilgan edik. Divani o'qmagan edik, tepa kalso, ipas Lamborghini model. Rangi o'zgarsa, sensorli pult bo'ladi, 20 metr radius. Xolagan rastani. Xolagan joydan oladi bu. 16 ta rang. Mana bu kontrollerni funksiyalarini ko'rsatgan edik. Xo'sh, masalan qizil rangda i bu yerda rangini funksiya o'zgartiramiz. O'zingizga yoqqan funksiyani tanlaysizlar. Yana o'zgartiramiz. Bu yerda migalka funksiyasi ham bor hozir. Nama migalka funksiyasi. 16 tane o'zingizga yoqqanini tanlab olasizlar. Xolis sutki chiqaramiz. Fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Buni arzonchi varianti ham bor. Bu eng yaxshi variantimiz. O'chib yonganda o'zida saqlanib turib qoladi. Misol, qizilda qo'ydingmi? Agar o'chirib olsa, yana qizilda turadi. Bu yerdan o'chirib olsa ham bo'ladi, gabaritni o'chirib olsa ham o'zida saqlanib turib qoladi. Arzonchisida saqlanib qilmaydi. Xolis bilan farq xizmatlari bo'yicha S-Tuning'ga o'rasizlar.